Shuni qulog'ini teshishimiz shartmi? Qulog'ini teshmasa, sirg'ani bunaqa taqami? Bo'yniga osib juradi. Qanday urishini bilasanmi? O'timni oldirganda parvozga ham kelmadi. Qizingizni jimirtakkina quloqchasiga shuncha vahmami? 5 sekundda bo'ladi. Shunday yumshoqqina ayol. O'zi sizlarni kutib turuvdi. Opa, qilichimizni opa, tugalashib ketamiz opa. Qilich emas, u shpris-ku. Qani kelinglar. Opa, qulog'ini teshib qo'ying. Dis-moi où est ton papa. Sans même devoir lui parler, il sait ce qui ne va pas. Ah sacré papa, dis-moi où es-tu caché. Faire au moins mille fois que j'ai compté mes loups. Ana, bolgarka qo'shdi. Qilichini yalang'ochlab, hozir qulog'ini kesib tashlaydi. Qulog'ini kesib tashlaydi. Ey, qani qilich, qani vertolyot, qani tak, cho'nchaqqanda ham bo'lmaydi. Bitta sizda bormi, qiz? Bunday qilib o'tiring. Hozir chirs etadi, origani ham bilinmaydi. Endi mana gapga. O'nim qizim, oy so'l qizim. Nima bo'ldi? Qulog'ini teshibmi? Yo'q, ana opani o'zini qulog'ini kesib oldik. Tilla qizimga pashshani qanoticha ozor berganlarni dunyolariga o't qo'yaman deganlar bitta like bosib qo'yamiz. Do'stlar, hurmatli YouTube'dagilar, iloyim bu video ban qilmadi deb o'ylaymiz YouTube. Agar mana shu videoni ko'rayotgan bo'lsalaringiz, ijodimiz sizlarga yoqayotgan bo'lsa, давайте bitta like bilan bitta подписаться bosib qo'yingizlar. Bizga motivatsiya bo'ladi, to'g'rimi qizlar? Mana Nozima opani qaranglar, hozir sizlar uchun bitta buqa so'ydi. Bitta like, bitta подписаться. Yomon qotibsizlar, buncha tarashasizlar, gapirib jag'lam urib ketdi borki. Bosib qo'yingizlar. 70% odam подписка bosmay kuzatyapti. Nima aytib yuguramga tushasizlar? Kontentimiz yoqdimi, yoqmadimi yozib ketinglar. Kommentariyada. Like, подписаться sizdan chiqmasin. Charchamangizlar. Bahorga yangi polni kiyimmi? Bo'ldi. Sizlarga kiyim emas, pul beraman. O'sha kiyim qo'lasizlar. Mana shu videoni men probniga qo'yaman. Mana shu videoni ko'rib kim biz o'sha Obidjon Nasriddin profilimizga подписаться bo'lsa, har bitta подписаться bo'lgan odamlar uchun har bittanglarga 30 so'mdan beraman. O'sha Har kuni bittasi. Oyshani bozori yurishib 300 ming ishladi, bugun 200 ming ishladi. Bugun men ham ishlay. Mana. Bosinglar. Bundan ham ishlayman, undan ham ishlayman. Kim mana shu videoni ko'radi, kim agar sizlarni muxlislaring bo'lsa, ko'proq sizlar pul olishdan xohlasa, подписаться qilib bo'ldi. Sizga ham beraman alohida o'shancha. Sizga ham beraman alohida o'shancha. Bo'ldi. U uchun nima qilish kerak? Bu Подписаться qilish kerak. Ko'ramiz qani nechta odam bularni qancha ko'p pul olishiga hissa qo'shar ekan. Like bosib подписаться qo'yingizlarchi, uyimni kuydirmasalaringiz bo'ldi Olaylik, deydi. bir yayrab kiyim olaylik. Ketdik bosamiz. Dondiqcha mana sizga. Gulingizni pishirib yeng. Imijimida boshqasiga uylanmagan ekansizda. Mana foto ko'ylakdagi alvasti kim? Hech nima? 5 yil oldin to'yimizda tushgan rasmimiz-ku. Fotoko'ylakdagi o'zing-ku, sirqov. Voy, o'zimmi? Rashk ko'rsin, adashibman. Yo, adashmabsan, rostdan ham alvasti bo'lgan ekansan. Ko'zda zirinasi past bo'lganmi deyman pek. Yo, mana Angelina Jolie 50 ga kirsa ham qayranlaydi. Bu ham betiga badringdan maska qilarmikan, ha? Qoshiqcha bitta yostiq tashlayverdi. O'sha Angelina Jolie izo bersin yostiq izo. U qara, dunyoning bir chekkasidagi ayoldan ham rashk qilaman. U menga qaraymishmi? Betim tovoq debdi erkak bo'lsam. Ya shunchalar chiroylimanmikan, e? Yaxshimisiz? Tushunmadim sizdan ayollar духи hidi kelyaptimi? Bozorda духи sotgandan keyin salarka hidi kelsinmi? Духи ni hidi keladi. Rashk qilaverib qon qilding-ku, tuzi kam. Ha, like bosing, olovchalar jo'nating, keyin do'zaxda yonishini eslatyapman deb bahona qilasiz. Qizlarga like bosmay, shop mo'ylovli amakiga bosaymi? Kachok akalarga olovcha jo'nataymi? Bizlar ham bu dunyoga kelib yarim soatgina yashasak maylimi? To'yda o'yinchi bilan o'ynagan etmagan deb betini tutib olib tirishga balo bormi? Hay, parvardachi achchig'im chiqmasin, qo'y. Ey. Ko'zimga ko'rmay bo'g'ib o'ldirib qo'yman hozir. Bunchalar rashk qilaverasan meni, bunchalar yeyilib qolamanmi? Ya birinchi ham kamayib qolaman. Qo'y indama. O'psa netar, yuvsa ketar. Rashk qilasanmi, qizg'onasanmi, sevgida